11-mart. Mana, klientimizga qaranglar, shunaqa итальянский modeldagi, новинка modelda kelgan богема набор imizdan qilib beryapmiz. Hamma boshqa do'konlarni aylanib aylanib, mana, eng arzonini sizlardan o'zingiz gapiring, keling, o'zingiz gapiring, mana. Man o'zim orzu havas qilayotgan qilgan narsamga yetdim, Allohga shukur. Endi otlarni aytmayman, shu joylarda endi постоянно Instagram kuzatib turaman. Oldinlari ham kelib, ulardan ko'nglimdagidek yaxshi narsalar olganman. Bular narxlari rosa zo'r, baraka topishsin. Mana, ajoyib bayramlar, mana, o'zimiz ro'zalarga chiroyli скидка lar qilishibdi. Endi итальянский original shunday yaxshi sifatli ekan, chiroyli qilib скидка lar qilib berdi. Ana. Juda xursandman, mana, ushlab ko'ryapman. Ha, boshqa Sifatini joydan bilyapman. Boshqa joydan Boshqa ko'rgan narxingizdan joylardagi 40 dollar, 50 dollar 60 70 arzon. dollar boshqa joylar. Ana. Eng arzon degan joylardan ham boshqalari ham bularda слишком arzon ekan. Endi bu originallar 300-400 dollar разница si, arzon ekan. Shuning uchun, mana, yolg'on gapirmayman, sizlar hammani shu yerga kela qolinglar, oldin bularni ko'ringlar. Bularda, mana, man ham keldim, shartta oldim, manga rosa yoqdi. Xayrli bo'lsin, yaxshi kunlaringizga Ular ham ishlating. baraka topishsin.